Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. Pensiya islohoti boshlandi. Minimal pensiya 6000 so'm degan gaplar tarqalmoqda. Bu nimani anglatadi? Kimga ta'sir qiladi? Kim xavotir olishi kerak? Kim esa hozirdan hujjatlarni tartibga solishi shart. Bu mavzu faqat pensionerlar uchun emas, hozir ishlayotganlar, chet elda mehnat qilayotganlar, yakka tartibdagi tadbirkorlar, uy bekalari, norasmiy ishlayotganlar. Hatto yoshlar uchun ham juda muhim. Chunki pensiya bugun boshlanadigan masala emas. Pensiya 20-30 yil davomida yig'iladigan mehnat staji, to'langan badallar va hujjatlar natijasidir. Agar siz hali pensiyamga vaqt bor deb o'ylayotgan bo'lsangiz, aynan siz oxirigacha ko'rishingiz kerak. Chunki eng katta muammo odam pensiya yoshiga yetganda emas, 10 yil oldin qilinmagan hujjat, rasmiylashtirilmagan ish, to'lanmagan badal sabab paydo bo'ladi. Kanalga hozir obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki men bunday mavzularni oddiy tilda, raqamlar va hayotiy misollar bilan tushuntirib beraman. Avval pensiya tizimida odamlar ko'pincha bitta narsaga ishonib kelgan. Men ishlaganman, demak pensiya olaman. Lekin amalda bu yetarli emas. Pensiya tayinlashda eng asosiy masalalar bor. Ish staji, rasmiy ish. Ish haqi bo'yicha ma'lumotlar, to'langan sug'urta badallari, mehnat daftarchasi yoki elektron ma'lumotlar bazasidagi yozuvlar, arxiv hujjatlari va pensiya yoshiga yetganlik. Oldin ko'p odamlar Sovet davridan qolgan mehnat daftarchasiga tayanardi. Bir korxonada ishlagan bo'lsa, daftarchada muhr bor, buyruq raqami bor, lavozim yozilgan bo'lsa, shuni asos qilib pensiya hisoblanardi. Lekin keyingi yillarda tizim bosqichma-bosqich elektronlashmoqda. Ya'ni endi davlat ko'proq haqiqatan ham shu odam uchun badal to'langanmi, ish haqi rasmiy ko'rsatilganmi, elektron bazada ma'lumot bormi degan savollarga qaraydi. Endi minimal pensiya 6000 so'm degan gapga kelamiz. Men buni oddiy qilib tushuntiraman. Odamlar orasida raqamlar noto'g'ri tushunilishi juda ko'p uchraydi. Ba'zan minimal pensiya, bazaviy hisoblash miqdori, pensiyani hisoblash bazasi, qo'shimcha to'lov, kompensatsiya, eng kam iste'mol xarajatlari, nafaqa va pensiya tushunchalari bir-biriga aralashtirib yuboriladi. 6000 so'm degan raqam ko'pincha real minimal pensiyaning o'zi emas, balki ayrim hisob-kitob, koeffitsient, indeksatsiya farqi, ustama yoki qayta hisoblashdagi texnik ko'rsatkich sifatida noto'g'ri talqin qilinishi mumkin. Shuning uchun men birinchi navbatda shuni aytaman. Agar kimdir sizga endi minimal pensiya 6000 so'm bo'ldi desa, buni darhol vahima bilan qabul qilmang. Pensiya miqdori qonuniy hujjatlar, prezident farmonlari, vazirlar mahkamasi qarorlari va pensiya jamg'armasi tomonidan belgilangan tartiblar asosida hisoblanadi. Hech qachon odamning butun oylik pensiyasi shunchaki 6000 so'mga tushirib qo'yilmaydi. Lekin 6000 so'm atrofidagi raqam qandaydir qo'shimcha, qayta hisoblash yoki minimal miqdorga qo'shiladigan farq haqida bo'lishi mumkin. Mana shu joyda odamlar chalkashib ketadi. Islohotning mohiyati nimada? Men buni 3 ta yo'nalishda ko'raman. Birinchisi, pensiya tizimi elektronlashmoqda edi. Ikkinchisi, norasmiy ishlashning oqibatlari yanada sezilarli bo'ladi. Uchinchisi, pensiya miqdori faqat necha yil ishlaganman bilan emas, qanday rasmiy ish haqi olganman va qancha badal to'langan degan savollar bilan bog'lanmoqda. Bu nimani anglatadi? Agar odam 30 yil ishlagan bo'lsa-yu, lekin uning 15 yili norasmiy bo'lsa, yoki ish beruvchi konvertda oylik bergan bo'lsa, rasmiy hujjatda esa eng past maosh ko'rsatilgan bo'lsa, pensiya hisoblashda muammo chiqadi. Odam o'zini men umr bo'yi ishladim deb his qiladi. Lekin tizim siz uchun to'langan badal va tasdiqlangan ish haqi mana shuncha deydi. Mana shu adolatsizlik ko'pchilikni qiynaydi. Birinchi bilishingiz kerak bo'lgan narsa pensiya avtomatik tushuncha emas. Pensiya olish uchun yoshga yetishning o'zi yetmaydi. Erkaklar va ayollar uchun pensiya yoshi, zarur ish staji, imtiyozli toifalar, nogironlik pensiyasi, bo'g'chisini yo'qotganlik pensiyasi kabi alohida tartiblar bor. Har birining sharti boshqacha. Masalan, birinchi misol, Akmal aka 62 yoshga kirdi. U 35 yil qurilishda ishlaganman dedi, lekin tekshiruvda ma'lum bo'lyapti. 1995 yildan 2005 yilgacha u bir xususiy brigadada ishlagan. Lekin rasmiy shartnoma bo'lmagan. 2006 yildan 2020 yilgacha esa korxonada ishlagan, lekin rasmiy oyligi juda past ko'rsatilgan. Natijada Akmal akaning real hayotda mehnati katta. Lekin hujjatda isbotlangan staji va daromadi kamroq chiqadi. Pensiya tayinlanganda u kutganidan kam pensiya olishi mumkin. U men har kuni ishlaganman deydi. Pensiya jamg'armasi esa hujjat qani deb so'raydi.
Mana eng og'riqli nuqta shu. Ikkinchi misol. Dilbar opa 7 yoshga yaqinlashmoqda. U 20 yil maktabda ishlagan, keyin 10 yil uyda farzand tarbiyasi bilan bo'lgan, keyin yana bog'chada ishlagan. Dilbar opa uchun eng muhim masala. Mehnat daftarchasidagi yozuvlar to'g'rimi? Maktab va bog'chadagi buyruqlar arxivda bormi? Bola parvarishi bilan bog'liq davrlar qaysi tartibda stajga qo'shiladi? U davrlar uchun qanday hujjatlar talab qilinadi? Agar u hozirdan tekshirtirsa, muammo oldindan hal bo'ladi. Agar pensiya yoshiga bir oy qolganda boshlasa, arxidan javob kelguncha vaqt ketadi, asab ketadi, ba'zan pul ham ketadi. Uchinchi misol. Sardor 35 yoshda chet elda ishlaydi. U men hali yoshman, pensiya menga nima kerak deydi. Lekin u 10 yil Rossiyada, Qozog'istonda yoki boshqa davlatda norasmiy ishlasa, keyin O'zbekistonga qaytganda pensiya stajida bo'shliq paydo bo'lishi mumkin. Agar u ishlayotgan davlatda rasmiy ishlasa, mehnat shartnomasi bo'lsa, soliqlar va badallar to'lansa, ikki davlat o'rtasidagi kelishuvlar bo'yicha ayrim davrlarni tan olish masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin og'zaki kelishib ishladim degan narsa pensiya uchun ko'p hollarda kuchsiz dalil bo'ladi. 4-misol. Malika yakka tartibdagi tadbirkor. U savdo qiladi, daromadi bor. Lekin soliqlarni minimal darajada to'laydi yoki ayrim davrlarda faoliyatini to'xtatib qo'yadi. Bugun bu unga qulay ko'rinadi. Lekin pensiya hisobida savol tug'iladi. Shu yillarda sizning pensiya stajingiz qanday hisobga olinadi? Ijtimoiy soliq to'langanmi? To'lovlar muntazam bo'lganmi? Agar malika hozir yilga ma'lum miqdorda to'lov qilib faoliyatini rasmiy yuritsa, kelajakda pensiya huquqi kuchliroq bo'ladi. 5-misol. Rustam bir firmada ishlaydi. Lekin oyligining bir qismi plastik kartaga rasmiy tushadi. Qolgan qismi naqd beriladi. U bugun xursand. Ko'proq pul qo'liga tegadi. Ammo pensiya hisoblanayotganda uning rasmiy ish haqi past ko'rinadi. Demak, kelajakdagi pensiyasi ham pastroq bo'lishi mumkin. Men doim aytaman. Konvertdagi oylik bugun foyda bo'lib ko'rinadi, lekin ertaga pensiyada zarar bo'lib qaytadi. Kim xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda norasmiy ishlagan yoki hozir norasmiy ishlayotganlar. Ikkinchi, mehnat daftarchasida muhrlari xira, yozuvlari noto'g'ri, sana va buyruq raqamlari chalkash bo'lganlar. Uchinchi, korxonasi yopilib ketgan. Arxiv hujjatlari qayerdaligini bilmaydiganlar. 4-chi, chet elda ishlaganlar. 5-chi, yakka tartibdagi tadbirkorlar va o'zini o'zi band qilgan shaxslar. 6-chi, uzoq vaqt ishda tanaffus qilgan ayollar va erkaklar. 7-chi, imtiyozli pensiyaga chiqishni rejalashtirayotganlar, masalan og'ir, zararli yoki alohida sharoitlarda ishlaganlar. Kim kamroq xavotir olishi mumkin? Agar siz butun ish faoliyatingiz davomida rasmiy ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchi siz uchun barcha soliqlarni va ijtimoiy to'lovlarni to'lagan bo'lsa, elektron bazalarda ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, mehnat daftarchangiz tartibli bo'lsa, sizda xavf nisbatan kam. Lekin baribir tekshirish kerak. Chunki eng tartibli odamda ham bitta xato sana, noto'g'ri familiya, korxona nomidagi farq yoki arxivdagi yo'qolgan buyruq pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik joylarni tushuntiraman. Birinchi tuzoq. Mehnat daftarcham bor, demak hammasi al degan fikr. Yo'q, mehnat daftarchasi muhim, lekin u yagona hujjat emas. Agar yozuv noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, muhr o'qilmasa, ishga kirish va ishdan bo'shash buyruqlari topilmasa, qo'shimcha tasdiq talab qilinishi mumkin. Ayniqsa eski korxonalar yopilgan bo'lsa, arxivdan ma'lumot olishga to'g'ri keladi. Ikkinchi tuzoq. Mening ish stajim ko'p, pensiyam albatta katta bo'ladi degan fikr. Pensiya miqdorida staj muhim, lekin ish haqi va badallar ham juda muhim. Agar odam uzoq ishlagan bo'lsa-yu, rasmiy maoshi juda past bo'lgan bo'lsa, pensiya ham kutilgan darajada yuqori bo'lmasligi mumkin. Masalan, ikki odamni olaylik, biri 3 yil ishlagan, lekin rasmiy maoshi doim eng past ko'rsatilgan. Ikkinchisi 25 yil ishlagan, lekin rasmiy maoshi yuqori, badallari to'liq to'langan. Ayrim holatda ikkinchi odamning pensiyasi birinchinikidan yuqoriroq chiqishi mumkin. Bu odamlar uchun yoqimsiz, lekin tizim hisob-kitobni hujjat asosida qiladi. 3-tuzoq. 6000 so'm deyishyapti. Demak, pensiyalar keskin kamayadi degan vahima. Men yana takrorlayman. Pensiya qonuniy tartibda tayinlanadi va kamaytirish ham o'z-o'zidan bo'lmaydi. 6000 so'm kabi raqamlar ko'pincha ayrim qo'shimcha hisob-kitoblar. Farqlar yoki tushunchalarning noto'g'ri talqini bo'lishi mumkin. Siz biror xabarni ko'rsangiz, avvalo manbasini tekshiring. Rasmiy manbami? Pensiya jamg'armasi e'lon qilganmi? Qonun hujjatlarida bormi? Yoki shunchaki ijtimoiy tarmoqdagi kanal yozganmi?
Pensiya mavzusida bitta noto'g'ri xabar minglab odamni xavotirga solishi mumkin. 4-nozik jihat familiya, ism va otasining ismida farq. Juda oddiy ko'rinadi, lekin katta muammo tug'diradi. Masalan, pasportda Yo'ldosheva yozilgan, mehnat daftarchasida Yo'ldosheva yozilgan, arxiv hujjatida esa Yo'ldosheva bo'lishi mumkin. Yoki ayol turmushga chiqqandan keyin familiyasini o'zgartirgan. Lekin eski ish joyidagi hujjatlarda qizlik familiyasi qolgan. Bunday holatda nikoh guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma yoki arxiv ma'lumotlari kerak bo'ladi. 5-nozik jihat. Ish beruvchining mas'uliyatsizligi. Ba'zi korxonalar xodimni rasmiylashtirmaydi yoki yarim stavka deb ko'rsatadi yoki umuman shartnoma tuzmaydi. Xodim esa xo'jayin yaxshi odam, vaqtida pul beradi deb yuradi. Lekin 20 yildan keyin o'sha xo'jayin ham bo'lmasligi mumkin. Korxona ham yopilishi mumkin, hujjat ham topilmasligi mumkin. Shuning uchun men har bir ishlayotgan odamga aytaman. Ishga kirganingizda buyruq chiqdimi? Mehnat shartnomasi bormi? Oyligingiz rasmiy tushyaptimi? Soliq va ijtimoiy to'lovlar aks etyaptimi? Buni bilish sizning huquqingiz. 6-nozik jihat, imtiyozli pensiya. Ayrim kasblarda odamlar odatdagi yoshdan oldin pensiyaga chiqish huquqiga ega bo'lishi mumkin. Lekin bu ham shunchaki men og'ir ishda ishlaganman degan gap bilan bo'lmaydi. Ish joyining ro'yxati, kasb nomi, lavozim, mehnat sharoiti. Sertifikat, ish vaqtining to'liqligi, zararli sharoitda haqiqiy ishlagan davrlar hujjat bilan tasdiqlanishi kerak. Masalan, bir odam zavodda ishlagan, lekin hujjatda lavozimi zararli sharoit ro'yxatiga tushmaydigan nom bilan yozilgan bo'lsa, imtiyozli pensiya masalasida tortishuv chiqishi mumkin. 7-nozik jihat, nafaqa bilan pensiyani adashtirmaslik. Pensiya odatda mehnat staji va to'lovlar asosida tayinlanadi. Nafaqa esa ayrim ijtimoiy holatlar bo'yicha berilishi mumkin. Minimal pensiya, yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi, ijtimoiy nafaqa. Kompensatsiya to'lovi. Bularning hammasi bir xil narsa emas. Internetdagi chalkash xabarlarning katta qismi aynan shu tushunchalar aralashgani sabab tarqaladi. 8-nozik jihat, pensiyani qayta hisoblatish imkoniyati. Ba'zan odam pensiyaga chiqqandan keyin ham qo'shimcha hujjat topiladi. Masalan, eski korxonaning arxividan ish haqi haqida ma'lumotnoma chiqadi yoki oldin hisobga olinmagan sita tasdiqlanadi. Bunday holatda pensiyani qayta ko'rib chiqish masalasini ko'tarish mumkin. Lekin buni og'zaki emas, yozma ariza bilan hujjatlar ilova qilingan holda qilish kerak. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Men sizga aniq qadamlarni aytaman. 1-qadam. Mehnat faoliyatingizni ro'yxat qilib chiqing. Oddiy daftar oling yoki telefoningizda yozing. Qaysi yilda qayerda ishlagansiz, qaysi lavozimda ishlagansiz, ishga kirgan sana, ishdan chiqqan sana, korxona nomi. Rahbar yoki kadrlar bo'limi bo'lganmi? Hammasini yozing. Bu ro'yxat sizga qaysi davrlar hujjat bilan tasdiqlangan, qaysi davrlar xavfli ekanini ko'rsatadi. 2-qadam, mehnat daftarchangizni tekshiring. Har bir yozuvda sana bormi? Buyruq raqami bormi? Korxona muhri bormi? Lavozim aniq yozilganmi? Ishdan bo'shash sababi yozilganmi? Imzo bormi? Agar yozuv xira yoki noto'g'ri bo'lsa, uni hozirdan aniqlashtirish kerak. Korxona faol bo'lsa, kadrlar bo'limiga murojaat qiling. Korxona yopilgan bo'lsa, arxivga so'rov yuborish kerak. 3-qadam, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Hozir ko'p xizmatlar my.gov.uz, soliq organlari elektron xizmatlari, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali va tegishli tashkilotlar orqali tekshiriladi. Siz o'zingizning rasmiy ish faoliyatingiz, soliq to'lovlari, ish beruvchi tomonidan kiritilgan ma'lumotlar bor yo'qligini bilishga harakat qiling. Agar elektron bazada xato bo'lsa, uni pensiya yoshiga yetganda emas, hozir tuzatish osonroq. 4-qadam. Ish haqi bo'yicha ma'lumotlarni yig'ing. Ayniqsa eski davrlardagi ish haqi ma'lumotnomalari muhim bo'lishi mumkin. Agar siz yuqori maosh olgan davrlaringizni hujjat bilan tasdiqlay olsangiz, bu pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Lekin men ko'p olganman degan gap yetmaydi. Ma'lumotnoma arxiv hujjati ish beruvchi tasdiqlovi kerak bo'ladi. 5-qadam, familiya va hujjatlarni moslang. Pasport, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, arxiv ma'lumotnomalaridagi ism, familiya bir-biriga mos kelishini tekshiring. Agar farq bo'lsa, bu farqni tasdiqlovchi hujjat tayyor bo'lsin. Ayniqsa ayollar turmushga chiqqanidan keyin familiya o'zgargan bo'lsa, nikoh guvohnomasi juda muhim. 6-qadam, norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, vaziyatni o'zgartiring. Men tushunaman, ko'pchilik
Rasmiy qilsam qo'limga kam pul tegadi deydi. Lekin bu bugungi qulaylik kelajakdagi xavf hisoblanadi. Ish beruvchidan mehnat shartnomasi talab qiling. Hech bo'lmasa o'zingizni o'zi band qilish. Yakka tartibdagi faoliyat, ijtimoiy soliq to'lash kabi qonuniy yo'llarni o'rganing. Bugun o'yiga ozgina to'lov qilish kelajakda staj masalasida katta yordam berishi mumkin. 7-qadam, chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, rasmiy hujjatlarni saqlang. Mehnat shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, ish haqi varaqalari, soliq yoki sug'urta to'lovlari haqidagi hujjatlar, yashash va ishlash ruxsatnomalari. Tarjima qilingan va tasdiqlangan nusxalar kerak bo'lishi mumkin. Men u yerda ishlaganman, hamma biladi degan gap pensiya tizimida dalil bo'lmaydi. 8-qadam. Pensiya jamg'armasiga oldindan murojaat qiling. Pensiya yoshiga yetishingizga 6 oy yoki 1 yil qolganda borib, hujjatlaringizni ko'rsatib, qaysi joylarda kamchilik borligini aniqlang. Hozir ko'p joylarda maslahat olish mumkin. Siz murojaat qilganda shunchaki pensiyam qancha bo'ladi deb so'ramang. Aniq so'rang. Mening stajimda qaysi davrlar ko'rinmoqda, qaysi davrlar tasdiqlanmagan, ish haqi bo'yicha qaysi ma'lumotlar kerak, arxiv so'rovi kerakmi, familiya farqi muammo bo'ladimi? 9-qadam. Arxivga to'g'ri murojaat qiling. Arizangizda korxona nomini imkon qadar to'liq yozing. Masalan, korxona avval bir nomda bo'lgan, keyin nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Ishlagan yillaringizni, lavozimingizni, bo'limingizni, taxminiy buyruq sanalarini yozing. Arxiv xodimi sizning hayotingizni bilmaydi. Unga qancha aniq ma'lumot bersangiz, hujjat topish ehtimoli shuncha oshadi. 10-qadam, barcha hujjatlarning nusxasini qiling. Asl hujjatlarni yo'qotmang. Skaner qiling. Telefoningizda rasmga oling, alohida papkada saqlang. Mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi, tug'ilganlik guvohnomasi, ish haqi ma'lumotnomalari, arxiv javoblari, sud qarorlari bo'lsa, hammasi tartiblab qo'ying. Pensiya masalasida eng kuchli odam hujjat tartibli odamdir. Agar siz allaqachon pensiya olayotgan bo'lsangiz, nima qilasiz? Birinchidan, pensiyangiz qanday hisoblanganini tushunishga harakat qiling. Qaysi stajlar kiritilgan, qaysi ish haqi davrlari olingan, ustamalar bormi, qayta hisoblashga asos bormi? Agar qo'shimcha hujjat topsangiz, pensiya jamg'armasiga yozma ariza bilan murojaat qiling. Arizada mening pensiyamni qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Chunki falon yillardagi ish stajim yoki ish haqi ma'lumotim qo'shimcha tasdiqlandi deb aniq yozing. Arizaga hujjat nusxalarini ilova qiling. Qabul qilingan arizangizga kirim raqami oling. Agar rad javobi berilsa, uni ham og'zaki qabul qilmang. Yozma javob so'rang. Nega rad etildi? Qaysi qonuniy asos bilan rad etildi? Qaysi hujjat yetishmayapti? Bilib oling. Shundan keyin yug'ori tashkilotga yoki zarur bo'lsa sudga murojaat qilish mumkin. Lekin har doim hissiyot bilan emas, hujjat bilan harakat qiling. Endi 6000 so'm degan mavzuga yana qaytamiz. Sizdan iltimosim. Har qanday xabarni ko'rganda 3 ta savol bering. Birinchisi, bu xabar rasmiy manbadan chiqqanmi? Ikkinchisi, undagi 6000 so'm aynan nimaga tegishli? Pensiyaning o'zimi, qo'shimchami, farqmi, hisoblash ko'rsatkichimi? Uchinchisi, bu sizning to'yfangizga taalluqlimi yoki boshqa guruhga tegishlimi? Chunki pensiya tizimida bitta raqam hamma odamga bir xil ta'sir qilmaydi. Yoshga doir pensiya oluvchi, nogironlik pensiyasi oluvchi, bo'g'uvchisini yo'qotganlik bo'yicha oluvchi, ijtimoiy nafaqa oluvchi, ishlayotgan pensioner, imtiyozli pensioner. Bularning holati turlicha bo'lishi mumkin. Men ekspert sifatida eng asosiy xulosani aytaman. Pensiya islohoti odamlarni hujjatli, rasmiy va shaffof mehnatga majbur qilmoqda. Bu ba'zilarga noqulay, chunki eski odatlar bilan yashash oson edi. Lekin kelajakda pensiya olishda kim hujjatini to'g'ri yuritgan bo'lsa, kim rasmiy ishlagan bo'lsa, kim to'lovlarini vaqtida qilgan bo'lsa, o'sha odamning imkoniyati kuchliroq bo'ladi. Kim keyin bir gap bo'lar deb yursa, pensiya yoshida ko'proq yuguradi. Bugun men sizga pensiya islohoti nima uchun muhimligini, minimal pensiya 6000 so'm degan gaplarni qanday tushunish kerakligini, kim xavotir olishi, kim hujjatlarni tekshirishi, qanday tuzoqlar borligini va hozirdan qanday qadamlar tashlash kerakligini batafsil tushuntirdim. Eng muhim qo'yda bitta. Pensiya masalasida og'zaki gap emas, hujjat hal qiladi. Rasmiy ish, to'langan badal, to'g'ri kiritilgan staj va tartibli arxiv ma'lumotlari sizning kelajakdagi xavfsizligingizdir. Sizning oilangizda pensiya hujjatlari bilan muammo bo'lganmi? 6000 so'm haqidagi xabarni siz qanday tushundingiz? Izohlarda yozib qoldiring. Men eng muhim savollarga alohida javob berishga harakat qilaman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling.
va bu videoni ota-onangizga, yaqinlaringizga, chet elda ishlayotgan qarindoshlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot bugun kimningdir pensiyasini, ertaga esa butun oilaning daromadini saqlab qolishi mumkin.